Assalomu alaykum, hurmatli aziz onlayn kuzatuvchilarimiz. Mening ismim Ibrohimjon Ismoilov. CSS darslarimiz davom etadi. Bugun biz sizlar bilan CSSda filter xususiyatlari bilan tanishib o'tamiz. Bugun ko'rib o'tishimiz uchun bizga kerak bo'ladigan mana oddiygina tekstdagi faylimni, index.html faylimni ishga tushirib oldim va ikkita rasm bor, ya'ni filter png'da bizda CSS 3 xususiyatlari bilan tanishib o'tayotganligimiz tufayli mana shu filter xususiyatimiz qaysi brauzerlarning nechinchi versiyasidan boshlab qo'llab-quvvatlashini ko'rsatib o'tilgan. Mana shularni ko'rib o'tishingizni taklif etaman. Ya'ni bizga taklif etyapti, faqatgina WebKit prefiksi orqali filter xususiyati bilan qo'shimcha foydalanishimiz mumkin. Bu prefiks Chrome 53-chi versiyasi va 18-chi versiyalari oralig'ida ko'pdagina bizga yordam beradi, hamda Safari'ni 9.1 va 6 versiyalari, Opera'ning 40 va 15 versiyalari orasida foyda beradi. Va mana bu yerda ahamiyat bering, Internet Explorer'ning 13-chi versiyasidan pastida ishlamaydi va Firefox'ning 35-chi versiyasidan pastida ishlamaydi deb bizga ta'kidlab o'tmoqda. Mana shularga ahamiyat bergan holatda filter xususiyatidan foydalanishimiz kerak. Filtr xususiyati asosan rasmlar uchun ishlaydi yoki bo'lmasam bironta bir sahifani butunlay o'zi uchun ham ishlatishimiz mumkin. Shuning uchun men bitta oddiygina rasmni shu yerga chaqirib olaman. Avvalambor mana bu yerdan mana shu biking degan rasmni bugungi o'tadigan mavzuyimizga yuklab olaman. Hamda ko'radigan bo'lsak, mana bizga bitta biking degan rasmni hosil qilib berdi. Mana shundan filtr xususiyatidan foydalanamiz. Ana endi shu yerga bitta blokimizni, shu imageimizni shu yerga chaqirib olamiz va imageimizni source xususiyatiga biking yuklaymiz va alternativ nomiga biking deb yozib qo'yamiz. Hamda shu yerni o'ziga yozib qo'ya qolamiz width xususiyati brauzerimizning 100% holatini egallasin deb qo'yamiz. Endi va saqlab turib brauzerimizni ishga tushirib ko'ramiz. Mana brauzerimiz ishga tushdi va brauzerimizni endini 100% holatda egallagan holatda rasmimiz mavjud. Endi brauzerimizni ekranning o'ng qismiga joylashtirib olaman. Mana rasmimiz turibdi. Kodlarimni esa ekranning chap qismiga joylashtirib olaman. Shu uslubda filter xususiyatidan foydalanishni ko'rib o'tamiz. Ana endi CSS xususiyatlarimiz juda ham kam bo'lganligi uchun style'ni mana shu faylning o'ziga, ya'ni hit qismiga yozib qo'ya qolaman. Shu yerga image tagiga murojaat qilamiz. Bizda filter xususiyati bilan foydalanishda hech qanday qo'shimcha tag kerak emas. Shu yerga misol uchun filter deb yozib qo'ya qolamiz va uni bir qancha qiymatlari mavjud. Shular bilan birinchidan hozir sizlar bilan tanishib o'tamiz. Ya'ni birinchi qiymati bu none qiymati, ya'ni hech qanday filter qo'llanilmadi degan qiymati none deb yozib, mana saqlab ko'radigan bo'lsam, mana bu yerda saqlanish knopkasi yo'qoldi aylana va bu yerdan update qiladigan bo'lsak ham mana hech qanday hodisa yuzaga kelmadi. Va bundan so'ng keyingi ko'rishimiz kerak bo'lgan ma'lumot bu blur holati. Ya'ni blur holati o'ziga piksellarda qiymat qabul qiladi. Biz shu yerga bironta bir razmerda piksel yozib turib, misol uchun 10 pikselni yozib qo'yadigan bo'lsak, rasmimiz 10 pikselga yoyilgan holatda, ya'ni bizda shevada shuvashgan deyiladi, shu holatda joylashadi. Misol uchun shu yerga yozamiz, misol uchun 10 piksel deb yozadigan bo'lsam va saqlaydigan bo'lsam, mana rasm 10 pikselga yoyilgan holatda joylashib qolmoqda. Shu uslubda blurdan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni biz blurdan sizlar bilan ilgari ko'rib o'tganmiz. Blur bironta bir text shadow yoki box shadowlarning orasida qiymatlar berilardi. Misol uchun shu yerga box shadow xususiyatini yozadigan bo'lsam, bu yerga x o'qi, y o'qi, blur qiymati hamda mana shu blurni blurgacha bo'lgan masofada qancha rang olishi va undan so'ng rangni o'zini nomi, misol uchun color name qiymatlar qabul qilardi. Box shadowda shu uslubda foydalanishimiz mumkin edi. Endi blur mana shu uslubda o'zini rangini nech pikselga yoyiltirishini, o'sha taydagi holatni nech pikselga yoyiltirishini ta'minlab beradi. Shu yerga misol uchun 50 piksel deydigan bo'lsak, bu 50 pikselga yoyiltirib beradi. Ahamiyat bering, bu juda ham katta o'zgarishga olib keldi. Shu uslubda blur holatdan foydalanishimiz mumkin.
Ana endi bundan so'ng kelishuvlarni tagma-tag yozib ketaman. Misol uchun birinchi ko'rganimiz bu non holati. Ya'ni uni yo'q holati. Undan so'ng blur holati saqlaymiz va buni olib qo'yib ko'radigan bo'lsak, mana 5 pikselga blur holati ko'rinmoqda. Va blurni ham o'chirib qo'yamiz va undan so'ng ko'rishimiz kerak bo'lgani bu brightness. Ya'ni mana shu rasmni yorqinligi. Hozir mana o'zini normal holatida turibdi. Shu yerga biz foizlarda qanchadir yorqinlikka erishishimiz mümkün. Misol uchun hozir 100% holati o'zini holati. Agarda 200% holat beradigan bo'lsak, mana 200% holatda bu yana ham yorqinroq holatga keladi. Shu uslubda brightnessdan foydalanishimiz mümkün. Va keyingi ko'rishimiz kerak bo'lgani bu buni o'chirib tashlayman. Keyingisi bu kontrast. Kontrast bu kesish. Ya'ni yorqinlikni kesish uchun ishlatiladi. Mana normal holatga keltirib oldik va bu yerga ham o'zimiz xohlagan qiymat berishimiz mumkin. Misol uchun shu yerga 100% qiymat berib qo'yadigan bo'lsak, bu o'zini aktiv holati, ya'ni normal holati. Agarda biz bu yerga 150% qiymat beradigan bo'lsak, mana bu hali yorqinliklarni kesish uchun ishlatiladi. Mana shu uslubda kontrast. Ana endi keyingi qiymatni ko'rib o'tamiz, ya'ni kontrastdan so'ng bizda drop shadow degan xususiyatimiz mavjud ekan. Drop shadow bu bizda box shadow, text shadow xususiyatlarimiz mavjud edi. Mana shu filter xususiyatini qayerga yozayotgan bo'lsak, misol uchun image yozyapmiz va mana shu imagega bizga box shadow hosil qilib beradi. Shu uslubda foydalaniladi. Misol uchun shu yerga yozamiz. X o'qi bo'yicha 20 piksel masofa tashlagan. Y o'qi bo'yicha 0 piksel masofa tashlagan va shu yerga blur holatini yozamiz, ya'ni ana o'sha biz tanlagan rangni qancha pikselga yoyilishini. Avvalambor buni ham o'chirib, rasmimni normal holatga keltirib oldim. Mana ana endi ko'radigan bo'lsak, buni ham o'chirib turaman. Normal holatda ana endi blur holatini yozamiz. Misol uchun X o'qiga 0 piksel masofa tashlasin, Y o'qiga 20 piksel tashlasin. Ya'ni pastga deydigan bo'lsak, mana biz blur va rang bermaganligimiz uchun u qora rangni pastga joylashtirib bermoqda. Ana endi shu yerga blur piksel tashlaydigan bo'lsak, ya'ni 10 pikselga yoyiltirib bergan rangni deydigan bo'lsak, mana biz rang yozmaganligimiz uchun o'zi default holatda qora rangni qabul qildi va 10 pikselga yoyiltirib bermoqda. Mana tevasidan ko'radigan bo'lsak, ahamiyat bering, mana 20 piksel tevadan pastga tushib ketdi va pastdan ham 20 piksel pastga tushib ketdi. Shu uslubda foydalanishimiz mumkin. Endi biz bu yerga o'zimiz xohlagan rangni ham yozib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun red deydigan bo'lsak, mana qizil rangda soya hosil qilib bermoqda. Ya'ni drop shadow bu box shadowni filter xususiyatiga taalluqliligi. Shu uslubda drop shadowdan ham foydalanishimiz mumkin. Lupani o'chirib qo'yaman va kodlarimni biroz tahrirlab olib, buni ham izohga olib qo'yaman. Ana endi filter xususiyatini keyingi qismini ko'rib o'tamiz. Ya'ni grayscale. Grayscale bu bizda rasmimiz normal holatda turibdi. Rasmimizni oq-qora rangga o'tkazib berish uchun ishlatiladi. Bu 0 qiymati bu dastlabki holati. Bu o'ziga 100% gacha qiymat qabul qiladi. Agarda 100% deydigan bo'lsak, 100% oq-qora rangga o'tkazib beradi. Agarda 50% qiymat beradigan bo'lsak, 50% oq-qora rangga o'tkazib beradi. Grayscale bu oq-qora rangga o'tkazish uchun ishlatiladi. Va bundan so'ng bizda invert degan xususiyatimiz mavjud. Mana shu yerga yozib qo'yaman. Invert degan xususiyatimizni. Invert degan xususiyatimiz mana shu o'zini avvalgi holatiga o'tkazib qo'yadigan bo'lsak, uni o'chirib qo'yaman. Mana bosh holati bo'lsa, invert xususiyati bu o'zini rangini teskari holatga o'tkazib beradi. Ya'ni mana shu rang qanday rang bo'lsa, shu rangi misol uchun ranglar 360 gradusli ranglarda qabul qilayotgan bo'lsa, o'ziga ro'parasi teskari holatdagi rangni qabul qiladi. Shu uslubda ranglardan foydalanish, invert xususiyatdan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun invert xususiyatiga biz qiymat yozamiz. Bu 100% qiymat yozib qo'yadigan bo'lsak, mana ahamiyat bering, 100% o'ziga teskari ranglarni qabul qilib beradi. Ya'ni bundan asosan davlat saytlarida foydalaniladi. Invert xususiyati va grayscale xususiyatlaridan
imkoniyati cheklangan, ya'ni daltoniklar uchun mana shu invert xususiyatdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Saytlar yaratilayotganda, misol uchun, bironta bir davlat saytiga kirib ko'ramiz. my.gov.uz saytiga kiradigan bo'lsak, mana saytimiz ishga tushdi. Saytni biroz kattalashtirib olaman. Mana har bitta saytni o'zida biron sozlamalari mavjud bo'ladi. Mana bu ko'z bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mana 3 ta xususiyati mavjud. Ya'ni obichniy holati, undan so'ng chorno-belli holati va temni rejim holati. Va mana shu holatlari doimo minimum tarzda ko'zda saytni o'zgartirish xususiyatiga ega bo'lish kerak bo'ladi. Ya'ni biz davlat saytlarini tayyorlayotgan bo'lsak, bizda talab etiladi obichniy holati va chorno-belli holati va mana shunday temniy holati mavjud bo'lishi kerak bo'ladi. Obichniy holatiga o'tadigan bo'lsak, mana doimiy holati turibdi. Undan so'ng chorno-belliga o'tadigan bo'lsak, mana grayscale 100% holatga o'tib qoldi. Ana endi bundan so'ng bitta chorno-bellidan keyin temniy rejimga o'tadigan bo'lsak, bu grayscale 100% holatga o'tdi va undan so'ng oq-qora rangni invert xususiyatini 100% holatga o'tkazib qo'ymoqda. Shuni biz mana bu rasmda ham qo'llab ko'ramiz. Ya'ni rasmimiz ekranni o'ngiga olib turib, invert 100% holatda turibdi va grayscale'ni ham 100% holatga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, mana shu uslubda foydalanishimiz mumkin. Ya'ni hozir grayscale o'chib qolmoqda. Bitta filtr xususiyatini o'zida 2 ta yoki 3 ta qiymatni o'zimiz birdaniga qabul qilib berishimiz ham mumkin. Misol uchun buni o'chirib qo'yaman, qirqib olaman va mana bu yerga grayscale'ni ham qo'llab turib ko'radigan bo'lsak, mana ana o'sha invert holatiga o'tdik. Shu uslubda temniy rejimni ham tayyorlashimiz mumkin. Ya'ni bizdan doimo saytlarda talab qilinadi mana shu 3 ta qism. Ya'ni filtr birinchi holati bu non holati bo'ladi. Undan so'ng grayscale holati 100 ga teng holati mavjud bo'ladi. Va undan so'ng 3-chi holati mana bu tarzda. Ya'ni hozirgi ko'rgan 3 ta knopkamiz mana shu kodlardan tashkil topyapti. Birinchi knopkamiz obichniy holati, filtr yozilmagan holati, ya'ni non holat. Undan so'ng grayscale 100% yotib qolgan holati, chorno-belliga o'tgan holat. Va undan so'ng esa grayscale chorno-belliga o'tib turib, undan so'ng ana shu chorno-bellikni 100% teskari rangga o'tkazgan holati, temniy ranglarga o'tkazib bermoqda. Shu uslubda mana shundan foydalanishimiz mumkin. Biroz kengaytirib olaman va mana shu xususiyatlarni obichniy holatga o'tamiz. Mana chorno-belli hamda temniy rejim. Shu uslubda foydalanishimiz mumkin. Buni ham o'ng tarafga o'tkazib qo'yaman. Va filtr xususiyatlaridan foydalanishni davom ettiramiz. Undan so'ng filtr xususiyatimizni bizda misol uchun opacity degan xususiyati mavjud. Opacity bilan avval tanishib o'tganmiz. Buni filtrga ham taalluqligi bor. Buni izohga olib normal holatga keltirib oldim mana. Mana endi opacitydan foydalanamiz. Opacity bilan ilgari sizlar bilan tanishmiz. Xuddi shu uslubda foydalanishimiz mumkin. Misol uchun shu yerga 30% deb qo'yadigan bo'lsam, bu 30% shaffoflikni bizga qabul qilib beradi. Ya'ni rasmimiz turibdi va 30% bizga rasmni shaffofligini ko'rishimiz mumkin. Shu uslubda agarda 100% deydigan bo'lsak, bizga to'liq holati ko'rinadi. 0% desak, rasm bor, lekin uni shaffofligi 0 ga teng. Olib ko'radigan bo'lsak, mana rasmimiz turibdi. Uni ko'rinish qismi bizga 0% holatga o'tib qolmoqda. Opacity'ni filtrga qo'llasak ham bo'ladi va unga qo'llamasdan opacity'ni o'zini yozsak ham bo'laveradi. Misol uchun 100% deydigan bo'lsak, mana 100% holatda turibdi. Agarda 50% deb qo'yadigan bo'lsak, mana 50% holatda turibdi. 30% desak, 30% holatda. Shu uslubda filtrda ham opacity'ni o'zida ham foydalanishimiz mumkin. Ana endi filtr xususiyatidan opacity'dan so'ng keyingisini ko'rib o'tamiz. Ya'ni bizda keyingi xususiyatimiz bu saturate. Ya'ni avval bosh holatga keltirib olamiz. Mana bizda normal holatda turibdi. Saturate bu bir qiymat, bu o'zining qiymati, hozirgi holati. Biz agarda bunga yuqoriroq qiymat beradigan bo'lsak, 2, 3, 4 beradigan bo'lsak, ana o'sha ranglarni 2 barobar, 3 barobarga orttirib beradi. 2 beradigan bo'lsak, mana 2 barobar, 4 barobar, 5 barobar va hokazo tartibda
misol uchun 10 deydigan bo'lsak, ya'ni 10 barobar uni o'sha ranglarni orttirib beradi yorqinligini. Shu uslubda mana shu saturate xususiyatidan foydalanishimiz mumkin. Bundan keyin ko'radigan xususiyatimiz bu sepia xususiyati mavjud. Buni ham ko'rib qo'yamiz. So'nggi xususiyatimiz bu sepia xususiyati. Bu ham o'ziga foizlarda qiymat qabul qiladi, ya'ni hozir mana o'zi shu holatga o'tib qoldi, 100% holatiga. Unga 0 qiymat beradigan bo'lsak, mana normal holatda turibdi, yoki 0% ham berishimiz mumkin. Normal holatda turibdi. Agarda biz bunga 100% qiymat beradigan bo'lsak, bizda kameralarda ko'rganmiz, hali chorni belli va hokaz. Chorni bellidan tashqari, ya'ni ilgargi burungi zamonlarni arxiv holatlarga o'tkazmoqchi bo'lsak, mana shu sepia xususiyatidan foydalanadigan bo'lsak, mana bu arxiv holatga o'tgan holatda foydalanishimiz mumkin. Filtr xususiyati asosan mana shu uslublarda foydalaniladi. Men sizlarga rasm ko'rinishda ko'rsatib o'tdim. Buni hozir saytda ham ko'rib o'tdik. Butun boshli saytga ham qo'llashimiz mumkin va amaliy tarzda ham foydalandik. Barcha davlat saytlarida bizlardan mana shu 3 qator kod talab etiladi. Ya'ni eng kamida 3ta knopka bo'lish kerak bo'ladi. Birinchi holati bu filtr non obichni holati va chorno-beli holati va imkoniyat cheklanganlar daltoniklar uchun mana shunday tarzda grayscale va invert holatidan foydalanishimiz talab etiladi. Shu uslubda filtr xususiyatlaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Lekin filtr xususiyati bu CSS 3-chi versiyasi bo'lganligi tufayli biz filtr xususiyatini mana bunday webkit prefiksidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Mana shu uslubda, ya'ni bizga mana shuncha oraliqdagi brauzerlarda foydalanish imkoniyatini keltirib chiqaradi. Ya'ni 18 va 53 versiyasi oraligida bizda 35 versiya foydalanishimiz mumkin. Yuqori imkoniyatga ega bo'lamiz. Mana bu yerda 3.1 versiya yuqori imkoniyatga, bu yerda esa 25 versiya yuqori imkoniyatga ega bo'lamiz. Agarda biz filtr xususiyatidan foydalanayotgan bo'lsak, ya'ni biron-bir saytlarga mana shu holatni qo'llayotgan bo'lsak, ularga avval shu kodlarni yozib o'tamiz va undan so'ng oldiga ana o'sha webkit prefiksini ham qo'llab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shu uslubda CSS 3 versiyasidan muammosiz foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bugungi asosan o'tishimiz kerak bo'lgan mavzuimiz shundan iborat edi. Darslarimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.